Yo, hammaga salom do'stlar. Bu Shohjahon 12 kanali va bugungi videoda eng zo'r video bo'ladi bu. Va bugungi video eng oxirgi emas u, lekin yangi versiyaga o'tdik va bir boshqa davlatlik odam yozibdiki, shu nimaga oldingi Minecraft'ingda o'ynamayapsan degan. Va keyin o'ynayman deb mana kommentariya yozdim. Keyin mana yangi versiyaga o'tdik bolalar. Ko'rsanglar mana skinlar ham qo'yganman mana. Va olam ochganman. Hozir o'sha olamda bitta o'ynaymiz-da, keyin videoni tugatamiz. Boshladik, olamga kiramiz. Bolalar hozir olamimizga kiryapti. Bitta olam ochdik. O'shanda hozir uy qurganman. Uyimni ko'rasizlar. O'shanda keyin o'sha uyimda ko'rasizlar-da, keyin ikkinchi qavatdan qurib yana ferma quramiz. Har doimgi ishimizni qilamiz-da, короче. Xo'p, mana kiryapti. Loading resources. Xo'p, bola tamom. Va men buni kompyuter versiya qilganman, albatta. Mana qora nuqtalar bor-ku, mana olamizga kirdi mana. Qora nuqtalarni ko'ryapsizlar mana. Avval oqida bu. Xo'p, mana bolalar har doimgidek qishloqda yondamiz. Mana yangi versiyaning ko'rinishi, baribir yangi versiya, baribir yangi. Va bizni skincha mana. Normal deb o'ylayman, bolalar. Xo'p, bolalar, bugungi videoda hozir daraxt chop kelaylik. Daraxt chopamiz. Daraxt chop kelaylik hozir bolalar. Bolalar, aytganimdek ikkinchi qavatdan quramiz. Bitta ferma quramiz. Ketdik. O'yinda sal qotishlar bo'lishi mumkin. E'tibor bermaysizlar. Albatta bu qotishlarni albatta yo'qotaman. Xo'p, mana bu yerdan qurib olishda davom etamiz. Endi bolalar, bu tarafiga ham shunday qilamiz. İşimiz vahşi ko'p. Bolalar hozir shu uyni mana shu yoqni qilib bo'lganimdan keyin, tomini yopganimdan keyin bitta fermacha quramiz. Ketdik. Bolalar, hozir bizga lekin vahşi ko'p daraxt kerak ekan. Men hisoblab chiqdim, vahşi ko'p daraxt kerak ekan. Bir stakdan ko'p daraxt bizga vahşi ko'p daraxt kerak ekanda, tushunasizlarmi bolalar? Xo'p, daraxtlarni olamiz. Xo'sh, bolalar. Keyingi videolarimizda baribir eski versiyada bitta zo'r video kashf qildim. Da keyin o'shanda ko'rasizlar. Endi chiqadi. Lekin o'sha video xo'sh 20 ta laykdan keyin shu videomiz 20 ta layk yig'gandan keyin o'sha video chiqadi. Bolalar, shuning uchun albatta like va obuna tugmasini albatta bosinglar. Axir men mart oxirlarida albatta 500 taga erishishim shart. Va shunga majburman. Chunki mening maqsadim, meni ham ko'p kontent chiqarishim kerak shularga amal qilgan holda. Bitta dekoratsiya qilaylik-da. Mana bolalar, endi tomni quramiz. Xo'p, ana shu yerdan boshlaymiz. Xo'p, mana bu yoqda ham yopamiz. Bolalar, chetlarini yopib bo'ldik. Endi tomini qursak ham bo'ladi. Mana bu yer qolib ketibdi. Xo'p, bolalar, ana shu yerdan ikkita deraza qilish kerak. Chunki deraza uyga ko'rkam bo'lish uchun albatta deraza kerak. Shuni bilib qo'yinglar bolalar. Uyga baraka kirishi uchun albatta deraza kerak. Xato qilib yubordim. Uzr, bosilib ketdi. Cho'tka chit bo'la, mana uni qilsanglar, cho'tka chit
Buni qilsanglar o'rlakka o't ketadi. Xo'sh bo'ldi, endi bizaga tomni mana bunaqa qilish, mana bu yerda yopish uchun oddiy unaqa daraxt kerak va tomini yopish uchun mana bunaqa yog'och kerak. Xo'sh, ana shularni endi resurslarni yig'ishni boshlaymiz bolalar. Unda ketdik. Xo'sh, qishloqlar yaxshimisizlar? Xo'sh, ketdik bolalar. Borib, shu daraxt olamiz. Xo'sh bolalar, kech tushyapti, mayli deymiz. Nima ham derdik, baribir uyga borib uxlash kerak. Xo'sh, endi nima qilishimiz kerak? Böyle shularni qilib olamiz. Hozir birinchi uxlab yotish kerak. Xo'sh, sandiqlarimizda nima bor? Bu yerda ovqatlar. Bu yerda esa keraksiz narsalar, shunchaki keraksiz narsalar. Uxlaymiz bolalar. Lekin vashshi ana yorvorishini yangi versiya bolalar. Sizlarga ham yoqyaptimi? Yozinglar kommentariyaga yoqmasligini men bilishim shart. Bu yerdan endi load deb yozamiz. Bu yoqqa olib olamiz. Tamam. Tak, buni yerdan qo'yib. Chunki hozir bizga buni sababi hozir tepadan chiqib qilsak ancha osonroq bo'ladi-da bolalar. Tushunasizlarmi? Mana bunday qilib o'tib ketsak bo'ladi. Xo'sh, bizga o'zi ana bu yerga yopish uchun mana bunaqa daraxt turidan kerak. Ya'ni shu oglok degan narsa, ya'ni ustunmi, daraxtmi farqi yo'q. Xato qo'yib oldik. Xo'sh, ana shu yerda yurib tomni quraveramiz. Xo'sh, bolalar, qurishda davom etamiz. Ana bu yerdan boshlaymiz. Xo'sh, yoqyaptimi? Birinchi derazamizni qurib olishimiz kerak ekan. Xo'p, tomni yopganimizdan keyin qum olib kelib deraza qilamiz. Bilsanglar kerak, Minecraftda qumdan deraza pishirib, deraza taqlasa bo'ladi. Menimcha hamma bilsa kerak. Shu chetmanga juda ham yo'q ekan. Ba'zida xatolar bo'lib turadi, lekin kechirishinglar mumkin. Shunchaki oddiy xatoliklar bo'lib turadi. Shunday qilib chotki bag ekan lekin bolalar. Xo'sh bolalar, bizda o'tlan, ya'ni ana qolmadi. Oddiy shay bor, olib kelamiz. Xo'sh, daraxt borib olib kelish kerak. Xo'sh bolalar, bizda 26 ta daraxt taq. Chopdik ancha daraxt. Menimcha shunchasi yetib bo'ladigan degan umiddaman. Nima buncha tutul gapiraman bolalar? To'g'rimi? Tutul gapiryapman. Tak, bolalar, shunday qilib mana shunaqa daraxtni chiqarishda davom etishimiz kerak. Xo'sh bolalar, video yoqyaptimi? Aytinglar kommentariyada. Lekin kommentariyaga yozishni unutmanglar. Biza 500 taga erishishimiz uchun albatta kommentariyaga yozishni unutmang. Hozir tutilibroq gapirdim. Kasal bor hali ham. Kasal. Shamollash, ya'ni. Xo'sh, yarimizda, ya'ni daraxtda bajarib bo'ldik. Endi dekoratsiyasini ham bu videolarda qo'shamiz. Lekin bolalar, o'sha pak bilan qilsam sal behuzur bo'lyapman, mayli qilamiz. Aytdim-ku shunday qilmaslik kerak deb. Aytdim shunday deb, mayli, xatolik bo'ldi. O'zi qittigina qolgandi, lekin bo'l normal. Uyimiz tepasini qurmasak ham bo'ladi. Shunchasi yetsa kerak menimcha. Endi ana beri sal o'rashimiz kerak. Buning uchun tak bir qilib turib ana
Tak ketdik endi. Bularni qo'yib chiqamiz. Bo'limni qo'yamiz. Bo'la endi borib o'yna olib kelishimiz kerak. O'ynani yana qumlardan olsak ham bo'lar. Menimcha bo'ladi. Shundan olib ketamiz. Bo'la bizada ko'mir yo'q ekan, o'sha uchun daraxt chopishga majbur bo'ldim. Ya'ni daraxt chopishga ketyapman, ya'ni hozir ko'p bo'la daraxt olib kelamiz uyga qaytib. Va bo'ldi, men daraxt chopib keldim. Mana ko'rishinglar mumkin, inventarimda ko'p bo'la bor. Va buni yarimtalik bloklarga aylantirib chiqamiz. Aylantirdik. Endi yarmini olamiz. Bu yoqqa qo'yamiz. Buni olamiz deb bu yoqqa qo'yib, o'ynani yarmini qo'yib chiqamiz. O'ynani yarmi, ya'ni 16 ta bo'ladi. Böyle bilan qo'yib chiqdik. Endi pishishini kutmasdan avval nima qilamiz? Tak kutamiz bo'ldi. O'sha pishgan joyiga pauzasini o'sha yerga qo'yshaman. Va bo'ldi, o'ynalarimizni deyarli yarmi pishdi. Endi bilan qo'yib chiqamiz. Tak qo'ydik bu yog'iga endi hop. Lekin bunda xato qo'yib o'rmaslik kerak. Agar xato qo'yib yuborsak, tamom. Shunchani ayrilamiz. Endi 12 ta kerak bizga. 12 ta oyna, ya'ni glass oyna kerak. 7 ta oyna sheda bor ekan. Bularni ishlatamizda. Hop. Tak, bu yerga ham ishlatamiz. Hoppa, ana bitta yetmadi bu uchun. Tak bo'ldi, endi olamiz. Tak, buni ham olamiz. Endi bitta oyna olib ketsak, bo'lib ketdik. Endi shu oynalar bizga yetadi. Bu hisoblashim bo'yicha sal oshirib yuboribman. E'tibor bermaysizlar, shunchaki matematika kundaligi. Ana xato qo'yib yubordim. Yaxshi ham ko'proq olib kelibman. Foyda berdi bo'ldi. Matematika ko'proq tushunish kerak. 3 ta oyna. Bu yoqqa ham 5 ta oyna ortib qoldi. Buni olib qo'yamiz. Qo'yamiz. Tak bo'ldi. Video yoqyaptimi? Adisha yozinglar. Men taporimizni tutga ostida tapor olib olay. Xo'sh bo'ldi, men galimdan tapor olib oldim. O'sha stop qiladigan, ya'ni videoni tugatadigan vaqt keldi menimcha. Shu ham yetsa kerak bo'ldi. Qiziq bo'ldi degan umiddaman. To'xtanglar. Men kreativga yetdimmi? O'rganib qoldim. Xo'sh bo'ldi, mana uni bunday qilmoqchi edik. Tak bo'ldi, video yoqqan bo'lsa albatta like bosing va kanalga shu paytgacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'ying, podpisatsiya, ya'ni subscribe tugmasini. Agar shu joygacha ko'rib meni podдержка qilayotgan bo'lsangiz, addushi hammaga xayr.